Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman yor. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman yor. Daryo. Iye, Jasur, kel. Uringni qonini topdim. Yo'q, Ha, kel. hozir. Yordam ber. Nima qilyapsizlar? Qani Akrom, yaxshimisan? Yaxshi. Ey bolam, shu daraxtga chiqishsanga kerakmidi? Undan ko'ra boshqa narsa bilan shug'ullansang bo'lmasmidi? Foydali, kerakli narsalar bilan shug'ullansang bo'lmasmidi? Ana o'rtog'ing Shuhrat bor-ku, akordeon chaladi musiqa maktabida. Qandoq zo'r chaladi. Konkurslarda birinchi o'rinlarni olgan. Seni ham olib boraymi musiqa maktabiga? Ha. Borishni xohlaysanmi? Ha. Nimaga qiziqasan? Vokalgami, chizishgami, teatrgami xohlaysanmi? Olib boraymi? Ha, Sen ham olib boring. konkurslarda qatnashasan, Ha. birinchi o'rinlarni olasan. Mana keldik aytgan joyimga. Qara, sharoitlari zo'r ekan. Zo'r-a? Keling, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Mana shu o'g'limni musiqa maktabiga bermoqchi edim. Qabul qilasizlarmi? Voy, albatta jon deb olamiz. Ana ko'rdingmi? Shu yerda o'qimoqchimisan? Ha. Yaxshi bo'ldi. Qanday qilib o'qishga kirsa bo'ladi? Nima hujjatlar kerak? To'lovlari qanaqa? Tushuntirib bera olasizmi? Xo'p. Yuring ichkariga, sizga tushuntirib beramiz. Nima qayerda turganini eslab qol. 10 gacha sanayman. Xo'p. Bo'ldi. O'giril. Qarama. Aylan. Nima qayerda top? Qo'rqma. Bunaqa edi. Yaxshi. Bu xotiraga juda ham foydali. Diqqatingni matnga qarat. Gapda chiroyli bo'lish kerak. To'g'ri tur. Gapirayotganda faqat to'g'riga qarab, oradan matnni kuzatib, yana qaraysan. Qo'rqmasdan, egilmasdan, ishonch bilan. Boshla. Assalomu alaykum hurmatli o'qituvchi va o'quvchilar. Bugun Qo'rqmasdan, uyalmasdan, ishonch bilan yana bir chiroyli qilib o'qib ber. Assalomu alaykum hurmatli o'qituvchi va o'quvchilar. Bugungi tadbirimizga xush kelibsizlar. Qoyil, zo'r. Yakkasaroy tumani 5-sonli bolalar musiqa va san'at maktabi san'atga qiziquvchan iqtidorli bolalarni quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'qishga taklif qiladi. Fortepiano, klassik va estrada. Estrada cholg'ulari, gitara, torli cholg'ular, skripka. Bu yo'nalishda 7 yil o'qitiladi. 6 yoshdan 9 yoshgacha bo'lgan bolalar qabul qilinadi. Damli cholg'ular, klarnet, fleyta, truba. Zarbli cholg'ular, baraban, ksilofon, marimba. Xalq cholg'ulari, dutor, rubob, doira. An'anaviy xonandalik, akademik xonandalik, estrada xonandaligi, tasviriy san'at, amaliy san'at, zardo'stlik, haykaltarashlik, xoreografiya, teatr san'ati, folklor san'ati. Bu yo'nalishda 5 yil o'qitiladi va 6 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan bolalar qabul qilinadi. Darslar oliy malakali va iqtidorli o'qituvchilar tomonidan olib boriladi.
Hujjatlarni qabul qilish va tayyorlov darslari davom etmoqda. Manzil: Toshkent shahri, Yakkasaroy tumani, Qushbegi mavzesi 24A. Mo'ljal: 319-sonli ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabi. Murojaat uchun telefon 71 kodi bilan 250 64 16. Barchangizni kutib qolamiz.